ますShit, bu deganim qatukach. Qog'oz bosamiz biz qata tursan kapkigach. Yoshlikdan ishlirdim quyosh botib quyosh otgach. Usha chunchilarimga sig'miydi bu. Benji, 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 benji. Kamolan tola, tola, hayolida tola, tola. Momila sen gaplashgin biz bilan benji minlada. Ishtahada bolla, bolla. Masaku va usha abu sokkani kurdu amaladu bloki chiqsa ham muxlislarim kamamaydi ko'pligidan kametlar gapchalari nuqilmaydi o'rgan videolarimni negativli ko'rolmaydi profil sotadi degan haterlar ham tinolmaydi abu vaylani ajali ko'tarish olmaydi bu darajani benjili keldi do'stlarim ketdi prosmotrlarim osmonga yetdi ochib abu media oylab kengaydi kengayadi kalmolari oldimda yurgani sinovlardan o'tib bularni kimligini ko'rdim tanaffusdan keyin to'xtamaydi endi ichodim bombalar qilganda gaplashgin sal mundoroq gaplashmasak ko'kida gaplashamiz haliroq benji benji benji